Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Bugun 13 may 2026 yil. Bu Zonlon Star Moto motosalonimiz Andijon viloyati Sharxon tumanida joylashgan. Bu motorlarimiz 2 tonna, 2,5 tonna yukka moslangan, 7 ta скор li motorli bular. Oldi torpedalari mana, qishda rullari isiydi, magnitofonlargacha bor. Электронный tablolar, ikki yonida ikkita o'rindig'i bor. 7 ta скор li motorimiz, mana motori. Bunaqa motor hali O'zbekistonda hech kim qo'ygan yo'q. Faqat Zonlonda bor bu motor. 7 скор li motor. Bu motorlarimizni narxi 38 million so'm. Xo'p. Bu motorlarimizni narxi 26 million so'm. 1,5 tonnali 150 motorli, yukxonasini размер i 1.30 ga 220, 1.40 ga 220, 1.40 ga 220, 2 tonnali samosval. Buni ham narxi 38 million so'm. Damas diska ballonlarda, mana buni ham torpeda holatlari, 100 kilometrga 5-6 litr benzin расход qiladi. Bizda motorlar 22 million so'mdan boshlab 38 million so'mgachasi bor hozirgi kunda. Bu Andijon viloyati Sharxon tumanida joylashgan avtosalonimiz, ham zavodimiz. Bundan tashqari biz Toshkentda magazinimiz ham bor. Kimga qanaqasidan kerak bo'lsa, Telegram orqali telefon qilsanglar, Telegram orqali rasmlarini, narxlari bilan tashlab beramiz hammasini. Qaysinisidan bo'lsa bizda. Endi hozir bu yerda mana har xil turlari bor. 22 milliondan boshlab 38 million so'mgachasini har bittasini alohida rasmi bilan, xarakteristikasi bilan tashlab beraman. Kimga qaysinisidan kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Respublika bo'yicha доставка xizmatlarimiz ham bor. Obuna bo'lib qo'yinglar, obuna bo'lmaganlar, yangiliklar bo'lib turadi. Xudo xohlasa, yangiliklarni harakat qilamiz. Ko'rib borasizlar.